Beri bilan meni Germaniyaga jo'natadi. Nima? Menimcha meni yoqtirib qolding. Seni ro'yxatimga qo'shdim. Qanaqa ro'yxat? Ishongan odamlarim ro'yxati. Senga avval ham kimdir shu gapni aytganmi? Juda g'alati yigitsan. Ko'rdingmi? Meni yoqtirib qolgansan. Seni yoqtiraman demadim. Juda g'alati yigitsan dedim. Mensimading-ku, lekin bu ro'yxatga qo'shilish unchalar oson emas. Ro'yxatingdan menga nima? Endi senga eng maxfiy sirimni ham aytishim mumkin. Ha. Masalan, nega kasalxonadaman? Nega? Chunki o'lyapman. Nega kulmayapsan? Bo'ldi, maynavozchilik qilmagin. İlk bor eshitganimda men ham doktorga shunday degandim. Keyin doktor menga nega yuragimni alishtirish kerakligini aytdi. Men ham yaxshi, alishtiring dedim. Lekin afsuski yurak do'konda sotiladigan narsalardan emas. O'shandan beri kutyapman. Men hali ham hazillashdim deyishingni kutyapman. Hazil emas u, lekin kulish yurakka foyda ekan. Tibbiyot isbotlagan. Albatta, bu menga tegishli emas. Juda afsusdaman. Bu haqida o'ylab ham ko'rmagan ekanman. Qo'yaver. Ishim oson. Ha, yana mendan avval kutayotgan 100 ta odamning hujayralari unga mos tushmasligi kerak. Uncha qiyin emas, to'g'rimi? Buni qo'ya tur. Senga asosiy gapni aytaymi? Nima ekan? Sevgiling sobiq sevgilimni qanday yo'ldan urganini. Qani ozgina kulchi. Kulib qol. Xavotir olma. Yaxshi. Juda yaxshiman. Ancha yaxshiman. Xayrli kech. Xayrli kech, Ra'no xonim. Aybga buyurmaysiz, kirayotganda biroz shovqin qilib kirdik. Yo'q, hech qisi yo'q. Kayfiyatingiz joyida shekilli. Ha, joyida. Bugun bir kungina dam oldik. Ha, yaxshi qilibsiz. Ancha gaplashib yengil tortgansiz deb umid qilaman. Xuddi shunday bo'ldi. Qanday yaxshi. Xayrli tun. Xayrli tun. Haydi. Uf, tuxchi, nega meni qiynayverasan? Selin, bunga jiddiy qaramayapsan shekilli. Ha, to'g'ri. Nega? Chunki bo'lmagan gap. To'g'ri, bir-birimizni sevamiz. Juda g'aroyib muhabbat hikoyasiga qadam qo'yapmiz. Lekin hovliqmasang-chi? Kechadan beri qistaysan. Shirinim, hech qaysi erkak qo'lini so'ramasa ayolga yong'oqdek uzuk olmaydi, xo'pmi? Buni o'zim ham bilaman. Ha, unda ichimda jon, ustimda baqlajon debsanmi? Juda erkalanib ketding. Buni nima aloqasi bor? O'zi ham xohlamasligiga ishonchim komil. Tuxchi, 2 soatda 3 marta qo'ng'iroq qilding. Yuragimni siqaverma. Voy, bo'pti. Xayr. Kim nimani xohlamas ekan, Selin? Bu g'aroyib muhabbating kim ekan? Qani gapirchi. Oyi, xonamning oldida gap poylab turibsizmi? Uyatmasmi? Sizga yarashmaydi bu. Gapni aylantirma, Selin. Qo'lga tushding. Aniq, baribir tanimaysiz. Yaxshi, unda tanishaylik. Qahva ichib suhbatlashaylik. Unga qahva yoqmaydi. Selin, Oyi, jiddiy munosabatimiz yo'q. 1-2 kunda ajralib ketamiz. Baribir jonimga tegdi. Tanishishingiz shart emas. shartmi yoki yo'qmi o'zim hal qilaman. Ertaga peshinda, Selin. Ertaga peshinda. Uf, ovsar Selin. Nega eshikni qulflamaysan, ha? Endi nima qilaman?
ko'rish olmaymiz deganing nimasi, ha? Bu nimasi? Bugun ko'rish olmayman deyapman. Nimasi senga tushunarli bo'lmadi? Seni mendan muhimroq yana nima ishing bo'lishi mumkin? Sen bilan rasmiy nikohdan o'tdik-ku, men bexabarmanmi? Ko'rish olmayman dedim-ku. Bu nima deganing? Menimcha sen tushunding, Shirinim. Xo'p, mayli. Unda keyin gaplashamiz. Muammo yo'q. Buncha chaynalaverassan. Ha, mayli, Emre. Xayr, balki ko'rishamiz, balki ko'rishmaymiz. Balki ko'rishmaymiz deganing nimasi? Bechorasan o'g'lim. Ovsar. Qalaysan? Yaxshi. Nima bo'ldi? So'f azon aytmasdan nega chaqirding? Hech kimga aytma deding. Nima gap o'zi? To'xta. Avval es-hushimni yig'ishtirib olay. Yigit topishimiz kerak deganing nimasi? Noto'g'ri tushunmasang-chi. Nima bo'lmasa, Alini g'ashiga tegish uchun qidiryapsanmi? Aliga aloqasi yo'q. Oyimni aldaymiz. Kecha sen bilan gaplashayotganimni oyim eshik ortidan eshitib qoldi. Yigiting bilan tanishtirasan deb turib olgan. Favqulodda vaziyat degin. Mayli, o'zimizni kafega boraylik, qahva ichib o'zimizga kelaylik. Qahva ichmay tura olmaysan-a? Ha, tura olmayman. Nima qilay? Yesangchi? Yo'q, oshna ishtaham yo'qoldi. Nima bo'ldi? Nima? Nega kulasan? Hammasiga sen sababchisan o'zi. Men nima qildim? Men nima qildimmish? Nima deganding? Emre senga xiyonat qildi, to'xchi. Unga jiddiy qaramagan bo'lsa kerak. Meni tushunmaganga o'xshaysan. Qizlarning xotirasi mana shunday daqiqalarni yozib olib, vaqt kelganda qasos olish uchun ishlaydi. Tushundingmi? Qayerdan bilasan? Bu qiz uchrashamizmi degan savolimga 1 yildan beri ha javobini berardi. 1 yil. Selin ham men bilan uchrashmadi. Nima bo'pti? Balki birga bozorga borishmoqchidir. Tavba qildim. Yo'q, bu bozorga ketadigan qizning gaplariga o'xshamadi. Bu, bilasanmi, men ayb ish qildim, gunoh qildim degandek gapirdi. Esingni yebsan. Aqldan oza boshlabsan, rost. Senga nima bo'ldi? Siz narigi tomonning ahvolini ko'ring. Kelishgan yigit topishimiz kerak. Hoy, Selin ishtahang juda karnay-ku. Oyim hech qachon ishonmaydi. Meni yigitlarim orasida xunuklari yo'q edi. Qahveni tezroq ich. Hozirroq topishimiz kerak. Selin, to'xta, o'ylayapman. O'zingni qo'lga ol. Bu haqda Ali ham bilmasligi lozim. Alini yaxshi bilaman. O'zini tuta olmay, oyimga shart aytib qo'yadi. Hozir o'ylab ko'ray, kimni topamiz? Kelishgan yigit bo'lsin, xo'pmi? O'zing sabr ber. Bugun oyim bilan tanishsa bo'ldi. Yangi yildan keyin ajraldik, tugadi deyman. Shunchaki rol o'ynaydi xolos. Topdim. O'rningdan tur. Tur. Ketdik. Hisobni to'lay, keyin ketamiz. Haluk, senga jiddiy ekanligimni tushuntira olmadim shekilli. Senga Gunesh bilan ajrash desam, sen Gunesh bilan asal oyiga ketyapsan. Aytganlarimni qilasan, Haluk. Qilmayman. Unda hamma narsaga tayyor tur. Bu yoqqa keling. Qarang. Keling. Tomosha qiling. Ko'ring. Bilish odam bilan mushtlashyapti, oson emas. Lekin kuchi yetmadi. O'rgatamiz. Tushundingizmi?
Ha? Siz menga po'pisa qildingiz-ku. Agar meni tinch qo'ymasangiz, Gunesh bilan meni bezovta qilaversangiz, bu filmning ikkinchi qismi tugaydi. Bosh qahramon o'ladi. Shuning uchun o'ylab ish qiling. Bu asardan parcha xolos. Gunesh. Hayron qolding. Bezovta qilgan bo'lsam, keta qolay. Ha, voy, uzr so'rayman. Hayron qoldim. Kel. Uyga kir. Yo'q, uyga kirmayman. Oldinga kelib, yuzma-yuz gaplashmoqchi edim. Ali tufayli meni ayblading-ku. Shuning uchun keldim. Gunesh, gaplashishga holim yo'q. Sen bilan tortishkim kelmayapti. Tortishishga kelmadim, Sevilay. Tashvishlanma. Menga uni yo'ldan uribsan deganding, esingdami? Biz Ali bilan yarashib olyapmiz. Yaxshimiz, ancha yarashib oldik. Juda xursandman. Rahmat. Men seni yangi yil bazmiga taklif qilgani kelgandim, to'g'risi. Menimi? Ha. O'sha kungi ziyofatning maqsadi shu emasmidi? Alini quvontirmoqchi edik. Bundan buyon bir-birimizga ko'nikishni o'rganishimiz kerak menimcha. Yangi yil bazmida ham hammamiz birga bo'lsak, Ali uchun ham yaxshi bo'ladi deb o'yladim. Hozir nima deyishni ham bilmay qoldim. Ha, deya qol. Xo'p, mayli. Mayli, o'sha yerda ko'rishamiz. Ko'rishguncha. Kecha Savash bilan gaplashding. Yo'q, gaplashmadim. Kecha birga edik. Shuning uchun qo'ng'iroq qilmadim. Iltimos, meni uni yoniga olib bor. Ra'na xonim, men endi Nazli, iltimos. Uni bugun ko'rmasam bo'lmaydi. xo'p, mayli, ketdik. Xo'p, ustimga nimadir tashlab chiqay. Xo'p, kutaman. To'xchi, nima gap? Hozir aytaman, hovliqma. Do'stlar, orangizda qisqa vaqt ichida pul ishlab olishni xohlaydiganlar bormi? Bor bo'lsa qolsin, qolganlar ketsin. Biz pul taklif qilamiz. Emre yodimga tushdi. Hammasini sochini yulgim kelyapti. Nima qilishimiz kerak? Do'stlar, hozir mana shu dugonam uchun, ismi Selin, 1-2 soat sevgilisi rolini o'ynaydigan odam qidiryapmiz. Buni evaziga Yevropa rosa 500 lira beramiz. Bo'ldi bolalar. Sizlar ketavering, meni chaqirishibdi. Boraveringlar. Rostdanmi? Jiddiy bo'ling yigitlar, iltimos. Tanla dugonajon. Bu xunukroq ekan. Selin, yigitlar yoshi o'ta boshlagan sari kelishgan bo'la boshlaydi. Lekin bizda vaqt juda oz. Biz nima qilamiz? Xayr. Xo'sh, orangizda kimning sevgilisi bor? To'xchi, bo'ydoq bo'lsin degandim-ku senga. Sen xohlasang, sevgilim bilan ajrashishim mumkin. Hoy, nima deyapsan? Seni oyim bilan tanishtirsam nima qilasan? Yaxshimisiz xolajon deb qo'lini o'paman. Meni onam uni qo'lini o'pib, xola deydigan yigit bilan yurmasligimni biladi. Aytib yurmaysan. Xayr. Yaxshi. Bo'yi ham baland.
Gavdalikkina ekan. Seni oyim bilan tanishtirsam nima deysan, xush? Senga hech nima demasdan avval unga qarab, Selin opang borligini aytmading-ku deyman. Topdik. Xohlasang, sevgiling bo'lishi mumkin. Yoqimtoy ekansan. Erkut, seni tanladik. Gapni cho'zma. Omadimni sinab ko'rdim. Hozir senga omadingni ko'rsatib qo'yaman. Bor narsalaringni olib kel. Oxiri topdik. Salom Ali. Rana xola, Xayrli tong, Emre. Savash, o'g'lim, yaxshimisan? Senga nima qilishdi, o'g'lim? Savash, senga nima bo'ldi, tuzukmisan? yaxshiman. Hech gap yo'q. Bir nechta ko'chadaydilar, hech qisi yo'q. Tuzukmisan? Vahima qilmang, hammasi joyida. Xavotir olmang. Doktorga bordingmi? Nega keldingiz? Seni ko'rgim keldi, o'g'lim. Ahvolingdan xavotir oldim. Ko'rdingiz? Juda yaxshiman. Iltimos, har ehtimolga qarshi doktorga bor, xo'pmi? Boraman. Xayr bo'ladi. Ko'rishguncha. Ali, o'g'lim, Savashni yolg'iz qoldirma, xo'pmi? Tuzukmisan? Oyingni ko'nglini sezganini qara. Ertalab bormasam bo'lmaydi deb turib oldi. Hayotimga aralashaverishini xohlamayman. Savash, chindan ham bu ko'chadagi daydilarning ishimi? Yangi tanishgan do'sting yigit do'pposlatdi shekilli. Qo'ysangchi, yigit seni nega do'pposlattiradi? Qayerdan bilasan? Qayerdan taniysan? U kechadan beri kasalxonada-ku. Ahvolini ham bilasan. Seni do'pposlatib o'tirarmidi? Sen kechagina tanishgan odamingga qanday qilib bunchalar ishonasan? Savash, tinchlan. Qara, shuncha odamning ichida o'sha yigitni yonini olyapsan. Men hech kimni yonini olmayapman. Nima deb o'ylaganimni aytyapman. Buncha rashkchi ekansan-a? Kechadan beri rashk qilib yuribsan. Mayli, rashk qil, menga yoqadi, lekin juda oshirib yuboryapsan. Vahima qila boshlading. Oshna, nima qilyapsan? Emren, nima qilyapsan? To'xshay qayerdaligini bilmoqchiman. Hech qachon bormaydigan joyida o'tiribdi. Nima u, dasturmi? Ha, dastur. Sen Emre senga xiyonat qildi deganingdan so'ng To'xshay xonim telefonimga yukladi, lekin taqdir taqozosi bilan uni biz ishlatyapmiz. To'xshayni chindan ham rashk qilyapsanmi? Ha, rashk qilyapman. Tinch qo'ymayman. Meni aqldan ozdirmasin, asabiylashtirmasin. Ha, bo'ldi, yur. Bu yerda video qilgandan ko'ra taqdirga tik boq. Boraman, lekin u yerda kim bilandir o'tirgan bo'lsa mendan ko'ra. Xo'p, yur. Yigitni yonida bir necha soat o'tirding. U yerga sen uchun bordim. Xo'p, yaxshi. Men uchun bording. Nimani gaplashdingiz? Nimani gaplashganimizni bilasanmi? Melisani yigitdan qanday qilib tortib olganingni gaplashdik.
Savaşni pastkashligi. Mavzu men haqimdamidi? Meni pastkashligimda. Savash, unday degani yo'q. Sen bu odamni nega buncha himoya qilyapsan, Nazli? Nima haqida gaplashganingizni ayta olmayapsan? Ayta olmaydigan gaplarni gaplashdingizmi? Bas qil, valdirama. Hadeb menga baqiravermagin. Nima haqida gaplashgan bo'lsangiz ham menga barabar. Yangi yil bazmiga ham chaqir. Chala qolgan gapingizni davom ettirasiz o'sha yerda, Nazli xonim. Yana bir marta so'rayapman. İlk bor qayerda uchrashdik? Terasda qahvaxonasida. Yo'q. Birinchi o'qishni oshxonasida uchrashdik. Keyin terasdagi qahvaxonasida ko'rishdik. Yodda bo'lsang-chi? Ko'p xotirjam bo'l. Nima qilyapsan? Jahling chiqmasin. O'zing ishonarli bo'lsin demadingmi? Alohida o'tirsak, oyingni qanday qilib ishontiramiz? Selin. Erkut to'g'ri aytdi. Albatta haqman. Selin, meni kasbim aktyorlik. Hammasini menga qo'yib beraver. Ha mayli, faqat nariroq tur. Bo'lmasa yuzingga tushirib Men qolaman. mahoratli aktyorman. Haqorat qilyapsan. Oshna, ahvolingni qara. Masxarabozga o'xshaysan. Yur. Bir-biringizga yaqinlashsangiz-chi? Bunga shubha tushunib qolish turgan gap. Ali, o'zingni bos, asabiylashma, xo'pmi? Nima bo'lyapti? Bir yigit Selinni quchoqlab olibdi. Bu yerda nima bo'lyapti? Ali, Joningdan to'yganmisan deyman. Tinchlaninglar. Selinni sevgilisiman. Shundan ham joningdan to'yganga o'xshaysan. Ali, iltimos noto'g'ri tushunma. Boshqa gap bor bu yerda. Kimsan? Yana bir marta qaytarchi. Selinni sevgilisiman. Sen kimsan? Qo'yva. Gapirnoma. Ali, to'xta, o'zingni Ali, to'xta. Nima bo'lyapti? Sen kimsan? Qo'yvoring, o'ldiraman. Ali, shoshmasan. Ali, Tinchlan. Iltimos, o'zingni bos. Ali, to'xta. Nima qilyapsiz? Meni sinamoqchimisan? Hazillashdingizmi? Soxta edi, soxta. Uf, endi nima qilamiz? Uf, yigitni qochirib yubording. Kel o'tir, aytib beraman. Sevgilim, kel, aytaman dedim senga. Haluk hech kim bilan kelishmaydi. Seni aldabdi. Yolg'on gapiryapsiz. Bolangni hayoti xavf ostida. Vaqtingni bekorga o'tkazma demoqchiman. Mayli-yu, biz u bilan kelishib olgandik. Sizga nimadir dedimi? Hech nima deyish shart emas. Sen uchun qo'lini qimirlatmadi, qimirlatmaydi ham. Hozir oilasi bilan birga uzoq sayohatga chiqishni rejalashtirib yuribdi. Sen qachon qizingni olib keta olasan? Yangi yilda hal qilamiz deganda. Men seni o'rningda bo'lganimda Halukka hoziroq qo'ng'iroq qilgan bo'lardim. Yangi yildan so'ng o'qish boshlanadi. Ustiga ustak hoziroq Germaniyada bolangning yonida bo'lishing darkor edi. Vaqt yo'qotyapsan xolos. Meni o'zing bilasan.
Gaplashib olishimiz kerak. Shoshilinch. Xullas shunaqa gaplar. Keyin siz kelib hamma ishni beliga tepdingiz. Bizdan bemaslahat qilgan ishlaringizni oxiri shunday tugaydi. Yo'qmay qolsin. Bundan keyin hamma gapni sizga aytaylikmi? Qayoqdagi yigit Selinning sevgilisi rolini o'ynaydi-yu, meni xabarim bo'lmaydimi? Yigit rolga juda berilib ketgandi. Menga shunday tuyuldi har holda. Uf, bas qilinglar. Hozir oyim keladi. Endi nima qilaman? Kelib bo'ldi. Salom bolalar. Meni ko'rganingizdan xursand emasmisizlar? Oyijon, xush kelibsiz. O'zimni go'zal onam. Xush ko'rdim asal qizim. Jamoat jam-ku, sevgiling qayerda? Sevgilim? Ha? Sevgilim Emre. Emre? Oyijon, jahlingiz chiqadi deb sizga ayta olmagandik. Biz yarashib oldik. Demak, yangi sevgiling Emre ekanda. Ha. Keling, yordam kerakmi? Mototsiklni ko'rayotgandim, shunga o'xshash. Nega kech qolding? Kech qolib ketdim. Bu nima ahvol? Janjallashdingmi? Xo'jayin, kecha eshik oldida menga hujum qilishdi. Savash, biz bu yerda savdo qilyapmiz. Xaridorlar oldiga shu ahvolda chiqasanmi? Men ham ataylab kaltak yeganim yo'q, to'g'rimi? Bu yog'i meni qiziqtirmaydi. Odam bekordan bekorga kaltak yemaydi. Bundan so'ng qaytarilmasin, tushundingmi? Tushunding, Mash. Tushundim. Xuddi o'zim ataylab kaltak yedim. Shuncha odam seni do'pposlasa oyoqda tura olarmikinsan? Tavba qildim. Necha kishi edi? Uch to'rt kishi bor deb taxmin qilyapman. Bo'lmasa seni osonlikcha yiqita olishmasdi. Nima kerak edi? Shunchaki mototsikl olmoqchiman. Menga nimadir maslahat berasanmi? O'ynaysizmi yoki shunchaki aylanish uchunmi? Shuni ayting. Shunchaki sayr qilish uchun kerak. Sayr qilish uchun? Unda sizga ajoyib mototsiklni maslahat beraman. Mana bu mototsikl po'latdan qilingan, juda tez yuradi. Dengizni ustida ham yurishingiz mumkin bo'ladi, qo'rqmasdan. Tungi klubda o'rning bilinyapti. Ahmed ham tashlab ketdi. Yana bir ishlab ko'rmaysan. Bu yerdagi ishim yaxshi, hech qanday muammo yo'q. Bu safar yaxshiroq ishga qo'yaman. Ofitsiantlik qilmaysan. Xohlasang barda ishlaysan. Xo'p, o'ylab ko'raman. Yaxshi. Unda yana yaxshilab o'ylab ko'r. Men esa borib mototsikl guvohnomasini olib kelay. Xo'sh, Emre, qani aytchi? Qanday yarashdingiz? Xullas, Oyijon, yaxshisi men aytib bera qolay. Emredan so'radim, Selim. haligi mana bunday bo'ldi Gunesh xonim. Selin bilan ajrashganimizni bilasiz. Keyin men o'z-o'zimdan so'rab ko'rdim. Selin bilan yana yarashib olishimiz mumkinmi deb ko'p o'yladim. Lekin buning iloji yo'q. So'ng esa Ali menga Selin haliyam seni unutolmabdi dedi. Shundan keyin yarashgani qaror qildik. Iya, Ali, Selin senga bu gapni aytdimi o'zi? Ha, aytdi. Bir kuni sohilda edik. Ishonsangiz birdan yorilib qoldi.
Qanaqa kuchli muhabbat oyi? Shunchaki o'smirlik xolos 2016-yilga yetib borsak ham katta gap. Selin unday dema. Siz bu munosabat uchun qattiq harakat qildingiz, noto'g'rimi? To'xcha, bunchalar jiddiy qaramaganimiz yaxshi. Hali juda ham yoshmiz. Men ham To'xchening fikriga qo'shilaman, Gunesh xonim. Sizdan ham yashirishganiga qaraganda juda kuchli muhabbat ekan. Tan olish kerak, do'stlar. Mayli, qisqa qilib aytganda, ba'zi voqealar rivojining bizga umuman aloqasi bo'lmadi. To'g'rimi? Albatta. Ha. Emre, nega unday deysan? Sen bu ayriliqdan so'ng o'zingni oldirib qo'yding, to'g'rimi? Yoki yanglashyapmanmi? Hozir yana ham baxtiyor bo'lsang kerak, o'zingni yaxshi his qilyapsanmi? To'xchi, men Selindan allaqachon umidimni uzgandim. Xo'p, yoshlar, men tushunadiganimni tushunib oldim. Selin, demak, bir-biringizga ko'ngil berdingiz, sevasiz. Men buni tushunmaydigan berahm onalardan emasman, to'g'rimi? Faqat sizdan iltimos, bu munosabatlaringizni beg'uborlik bilan davom ettiring. Ba'zimda ko'z oldimda yurasiz. Sizni baxtiyor ko'rishim kerak. Ha, albatta. Xo'p, Ayjon. Xo'p, mayli, endi men keta qolay. Sizni bezovta qilmay. Bemalol o'tirib gaplashaveringlar. Selin qizim, kechqurun uyda ko'rishguncha. Ko'rishguncha, Ayjon. Yaxshi qolinglar, bolalar. Xayr. Nima qilay? Shunga majbur bo'ldim axir. O'tir. Meni endi laqillata olmaysan, xalq afandi. Bu bolani rashkchiligiga qanday chidayman? Nazli jizzaki qiz bola bo'lsa ham seni sevadi. Selin qayerda ekan? Bu vaziyatga darrov moslashganga o'xshaysan. Menga yana bir marta dada deyishingga jur'ating bo'lganida kel degandingiz. Bu yerga chaqirilmagan mehmon men. Unchalar xafa bo'lishingni bilganimda kelmagan bo'lardim. Savash qayerda? Shu yerdami? Uni ko'rding? Qayerdasan? Keldim. Mehmonxonadaman. Shoshil, bunga shu yerda. Xo'p. Xushomad o'zining o'rniga chiroyliroq so'zni ishlasak ham bo'ladi. Yoqtiraman deylik.